odamlar yengil sanaydigan harom amallar ovozli kitob 12 bo'lim allohdan boshqa bilan qasam ichish alloh subhanahu va taolo o'zi yaratgan maxluqotlardan xohlagani bilan qasam ichadi ammo insonlar Allohdan boshqasi bilan qasam ichishlari joiz emas ko'pgina insonlar bilib bilmay Allohdan boshqa bilan qasam ichadilar holbuki qasam ichish ulug'lashning bir turi bo'lib bunday ulug'lash faqat olloh taologagina qaratilgan bo'lishi shart abdulloh ibn umar roziyallohu anhumo rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday dedilar shuni yaxshi bilib olinglar alloh taolo sizlarni ota bobolaringiz bilan qasam ichishingizdan qaytardi kim qasam ichsa olloh nomi bilan qasam ichsin yoki jim bo'lsin buxoriy rivoyati ibn umar roziyallohu anhumodan rivoyat qilingan boshqa bir hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday deganlar kim ollohdan boshqa bilan qasam ichsa shirk keltiribdi ahmad rivoyati burayda roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda rasululloh <if> sollalohu alayhi vasallam aytadilar kim omonat bilan qasam ichsa bizdan emas abu dovud rivoyati demak kavba omonat falonchining obro'yi yoki barakasi yoki uning hayoti bilan payg'ambarlar yoki avliyolarning haqi hurmati bilan ota ona va farzandlar bilan qasam ichish joiz emas bularning bari haromdir kimda kim, kim allohdan boshqa narsalar bilan qasam ichib qo'ysa uning kafforati la ilaha illalloh deyishdir abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday dedilar kim qasam ichsayu qasamida lot va uzzoga qasam desa lot va uzzo johiliyat davrida mushriklar sig'inib kelgan ikki butning nomi la ilaha illalloh deb qo'ysin buxoriy va muslim rivoyati negaki Allohdan boshqa narsa bilan qasam ichgan odam shirk ishni qilgan bo'ladi shu bois chin ixlos bilan la ilaha illalloh deish shirkka kafforat bo'ladi shu o'rinda eslatib o'tish lozimki ba'zi musulmonlar bilib bilmay aytadigan shirk va harom so'zlar ham bor masalan Alloh va sendan panoh so'rayman Alloh va senga suyanaman Alloh va sen bo'lmaganingda bu narsa Alloh va sendan menga yordam beradigan osmonda Alloh bo'lsa yerda sensan Alloh va falonchi bo'lmaganida kabi so'z va iboralarda insonlarni Allohga tenglashtirish bo'lgani uchun ularni ishlatishdan chetlanish lozim shuningdek tabiat injiqliklari tabiat shuni xohladi va ona tabiat kabi iboralar darvinizm ta'limotining asorati bo'lgani hamda yaratish boshqarish va xohish iroda sifatlarini berish orqali tabiatni ilohiylashtirish ekani bois bunday so'zlardan ham uzoq turish lozim qolaversa zamon buzilib ketdi yomon zamon bo'ldi bu omadsiz ya'ni bexosiyat payt aldoqchi zamon va hokazo shunga o'xshash so'z iboralar zamonni so'kish hisoblanadi holbuki hadisda zamonni so'kishdan qaytarilgan undan tashqari abdul masih masih ya'ni isoning quli abdul nabiy abdu rasul nabiy yoki rasul payg'ambarning quli va abdul husayn kabi bandalik ya'ni qullikni allohdan boshqaga nisbat beradigan ismlar qo'yish ham joiz emas shuningdek musulmonlar orasida ayrim yangi paydo bo'lgan va tavhidga zid bo'lgan istiloh va iboralar ham ishlatilib kelinadi masalan islom sotsializmi islom demokratiyasi xalq irodasi bu ollohning irodasi din ollohniki vatan esa barcha uchun millat nomi bilan yoki revolyutsiya nomi bilan boshlayman kabi islomiy e'tiqodga zid bo'lgan botil ibora va shiorlarni ishlatish ham haromdir qolaversa odamlarni olam panoh shahanshoh balogardon kabi so'zlar bilan vasf etish hamda kofir yoki munofiq kishilarga sayyid ya'ni janob ulug' kishi deb murojaat qilish ham haromdir shuningdek bo'lib o'tgan ish ya'ni taqdirdan norozi bo'lib agar unday bo'lmaganda bunday bo'lar edi deyish ya'ni shu ish yuz berganida olloh taqdir qilgan ishning oldi olinar edi degan e'tiqodda aytish haromdir negaki Alloh taqdir qilgan ish har qanday holatda ham sodir bo'lmay iloji yo'q biroq kishi bajara olmay qolgan yaxshi amallar toat ibodatlar to'g'risida nadomat chekib falon ishni qilganimda falon ajr savobga ega bo'lar ekanman qabilida so'zlashi joiz chunki agar undoq bo'lganida bundoq bo'lar edi degan so'z shaytonning amalini ochadi degan hadisdan maqsad taqdirga va shariatga e'tiroz bildirib aytilgan so'zlardir ana shunday nojoiz gaplardan biri ayrim insonlarning duoda ey Alloh, agar xohlasang meni kechir deb aytishidir zero Alloh taologa bu tariqa xitob qilish odobsizlik sanaladi